Davamı. Belki hukukni tedrici halda demokratik inqilab mezgilde kurulgan ve halkara cemiyetinin etraflık itiraf kılışık erişken vakitlik ötkünçü devir komitetinin koluğa tapşırdı. Jay-jaylarda hukukni halk egellep oldu. Ötkünçü devir komitetinin koluğa tapşırdı. Bu iş memleket işçi ve memleket sırtıda umumyüzlük kollaşık erişip, ötkinci devir vakitlik komiteti hukuktan teşebbüskarlık bilen vaz geçip, zor gülemde kan tökülüşten saklanıp kalgan yukur derlik kompartiya emeldarlarının cinayetini süreçti kılmaydı. Okşaşta tarihta lahta kan tökken, katmı-kat cinayetke boğulgan kompartiya teşkilatını kanunsuz teşkilat dep jakarlap, belki alayda tekşiriş komiteti kurup, eğer cinayet ötközgen kompartiya emeldarlarının cinayetini süreçti kılıdı. Vaqtliq ötkinchi davr komiteti huquqni topshirib olgandan keyin birinchi vaqtda davlat ishi va sirti qarshilik ko'rsatuvchilar vakillari yig'in chaqirib, tuzum ichida turib, demokratik inqilobni qo'llagan hukumat amaldorlari fuqarolarni bostirishni rad qilgan generallar, har qaysi joylardagi kishilik huquq advokatlari, to'g'ri battirdagi g'ayri siyosiy qarash doirining egillari, har qaysi al-aro tashkilotlar va diniy e'tiqod tashkilotlari hamda az sonliq millatlar qarshilik ko'rsatish kuchlarining vakillari, har qaysi vakillar o'rtaq qatnashib, yumaloq ustal yig'ini o'tkazib, atrofliq o'zgartish elib boradi. Cinayet ötküzgen növetlik emeldorlardan başka devlet, hükümet mülazimleri ötkinci devirde davamlı hizmetke koyuludu. Hükümetinin normal meşgulatı kapalet kılıp, cemiyet tertibinin mukamlığını kapaletki kılıdı. Ötkinci devir vakitlik komiteti mesul bulup, vakitlik kanun tüzüdü. 2 yıllık ötkinci devir gibi bu kanun asas buludu. Vaqtlı kanun 3 ay içinde tüzülüp buludu. Vaqtlı kanun icra kılınan 3 ay içinde halkara cemiyetinin nazareti asıdı saylam arkalık memleketlik kurultayı saylanıdı. Memleketlik kurultayı memuri raylarını birlik kılgan nopos sanı boyunca san taksim kılınıdı. Memleketlik kurultayı hükümetinin vazifesini vaqtlık icra kılıdı. Mesul bulup asası kanun tüzüdü. Ta ki yeniçe saylangan hükümet vazifeye olturguça. Deydi Tanbeyçam, memleketlik kurultay kurulgandan keyin vaqtlik ötkinchi komitet derhal tarixda bitildi. Memleketlik kurultay vaqtlik hükümetinin yuqori darajalik ma'muriyatini saylab chiqdi. İki Oliy Adliya komiteti ve saylam komitetini saylab chiqdi. Oliy ma'muriy komitet vaqtlik prezident ve 2 nafar vaqtlik muavin prezidentdan tashkillanadi. Tashqariga egilik huquq yurgizdi. İki tarafda davlat boshqaradi. Chet elga munosabatlik barliq kishilar, kelishimlar, to'xtamlar rasmiy hukumat qurilgandan keyin tekshiriladi. Oliy ma'muriyat komiteti vazir ve muavin vazirlarni, ministerlarni belgilaydi. Adliya komiteti 9 nafar kişiden tarkib topadi. Ötkinchi davrda mustaqil adliya huquq yurgizadi. Qonun nizomlarini tekshirib bekitadi. Vaqtli qonun bilan navbat qonunning moslashishini kapolatga qiladi. Saylam komiteti mushiri bo'lmaydigan gapningki. Saylam komiteti 7 nafar kişiden tashkillandi. Bu komitetning a'zolari hukumatning har qanday vazifasiga o'ltirmaydi. Memleketlik qurultayning asosiy qonun loyihasi xizmati belgilamay bo'yicha yarim yil ichida tamomlanadi. Asosiy qonun loyihasi e'lon qilinib 1 oydan keyin mamlakat xalqining ma'qullashida qo'lga keltirish uchun men boshda sizlarga asosiy qonun to'g'risida gap qildim, vatandoshim. Qo'lga keltirish uchun referendumga qo'yiladi. Balki yarim nisbatlik ovozdan qo'shilishidan o'tkaziladi. Saylam komiteti 6 oy ichida yangi asosiy qonunning belgilamasiga asosan yerlikka bo'lib va federatsiyalik İki basqıçlıq umumi xalqning bevosita saylamini o'tkazib, xalq saylagan hukumatni vujudga keltirdi. Yangi hukumat 2 yillik o'tkinchi davr oxirlashdan burun vaqt bo'yicha qasam berib vazifaga o'tirdi. Har qaysi davlatlar tabrik telegrammasi yo'llaydi. Mush yerga kelganda Jungo tarixida haqiqiy tinch bo'lib demokratik hukumatning qurilganligi jakarlanadi. Bir asrdan biri inson son sanoqsiz
Okumuşluq zatlar tirişçanlıq ko'rsatgan yer şarının başdan bir nüfusunu teşkillaydigan Jungo ahiri demokratik devletke aylanıp ma'rifatlik dünyanın büyük ailesinin bir azasıga aylandı. Dünya şu günden başlap komünizmden hali bir dünyaga aylandı. Bundaq Jungo'nu elbette Amerika Qo'shma Shtatlar qarshi oladi. G'arb dunyosi demokratik allama qarshi oladi. Urush talash qilmaydi mushundaq asallar tugaydigan ish bo'lsa, har nima bo'lsa bu Tangbaychov apandining tasavvuri ekan biz sizlarga anglatdik. Lekin bu tasavvur yalliq aylansa albatta shundaq bo'ladi. Ish shundaq bo'ladi buni ko'rib bilan. Ikkinchisi men boshda aytdim, Gaudishin apandi Junxo Federatsiyasi asosi qonuni yezilib o'tadi, yaqinda e'lon qilamiz dedi. U shu tunishtirish maqolasida Ahsallık milletlerine kandak muamele kılıç doğrusu hiç kandak gap yok. Bir yerde Tangbaychov mu ahsallık milletlerinin köpçülükке koyunun padı sıgılı koşup etken onunla nime kılımız diyen gapni ayrım tılga ağat emez. Şu nesine dikkat kılın hürmetlik vatandaşım. Meyli millet Xitay bolsun, meyli demokratik Xitay bolsun, jığıp gelgende hemmisi millet Xitay. Hazır Komünistik Partiye rehberliğindeki devlette nemeli bolsa Şizang Abdunum rayını, Şinjan Uygur Abdunum rayını, Şikimingul Abdunum rayını diye Abdunum raylarını belgende bu Kompartiya senin millet ikenliğini, Abdunomiya hukuku eleştirişlik millet ikenliğini itiraf kıldı diyen gap. Hazır demokratlar yoki yezilayotgan yaqinda e'lon qilingan Junxo Federatsiyasi asosi qonunida millatlarga qanday huquq bordi? Men qo'yayki, demokratik Hansu apandilar, demokratlar, Xitoy demokratlari esinglarda bo'lsinki, sizlar qo'yilgan bir o'lcham bizning o'lchimimiz. Balki insof kelgan xalqaro jamiyat qo'ydigan bir o'lcham Tibetga qanday muomala qilasan, Uyg'uristonga qanday muomala qilasan, Ishki Mongolga qanday muomala qilasan? Mana shu masala. Şu vaqti senin demokratik emasligini isbotlaydigan bir masala. Men başta ahir deb kelib o'taman ki, Kompartiya, Ishchi partiyasi, Dehqon partiyasi, o partiyasi biz bir partiya. Masala bu yerda emas. O partiya degan bugun qurildi, ati yo'q narsa. Lekin masala nimada? Bir millatning milliy tabiati qanday rol o'ynaydi degan masalada.